boshladia hmm. ho'p bugungi hikoya biroz uzunroq hikoya yoshlarda sabr bo'lmaydiyu endi sabr qilasizlar chunki foydali bo'ladida hayotda mana yani uch o'git degan hikoya aytdika qancha odamlar nima deydi samimiy fikrlar bildirishdi işte. nega chunki u yerda hamma bir qadar o'zini ko'rdi deb o'ylaymanda bu hikoyada ham shunday qidirgan odam albatta u yerdan o'zini topadi va topgan joyida o'zini hayotiga bir qadar qiyoslab nima qiladi xulosalar qiladi inshaalloh bu xulosalari keyin foydali bo'ladi mahmud degan bir yigit bor ekan bir qishloqda yashar ekan kelishgan bir yaxshi yigit ekan lekin kambag'al bir yigit ekan uylanadigan vaqti yetib kelsa ham hech kim unga qiz bermas ekanda sizlarga rosa keladigan mavzu bo'lyapti o'tgan safar ham uylanish haqida edi buham <laughs> <laughs> h <laughs> yo'q unaqa emas boshqa narsa haqida darrov <yodana> yuzinglarda tabassum paydo bo'lyaptida o'shaning <laughs> uchun xullas kalom hech kim unga qizini bermas ekan bir kuni bir qishloqna nomdor nomi chiqqan bir odamni oldiga boribdi borib endi qarz so'ramoqchi bo'libdi boribdida menga ozgina qarz berib tursangiz uylanadigan paytim keldi o'zimni harom harishdan tiyib yurish uchun uylanmasam bo'lmaydi bo'lmasa hayotimda bir noto'g'ri qadamlar qo'yib qo'yishdan qo'rqaman olloh asrasin desa boyagi odam aytibdi hamma meni boy deb o'ylaydi puli ko'p odam deb o'ylaydi lekin unaqa emas meni unaqa ko'p pulim yo'q meni yerim bor u yerga ekin ekaman u yerdan chiqqan don dunni bug'doyni un qilaman boshqa qilaman sotaman ekin tekindi shu bilan kun ko'raman undan tashqari Oler bir ikkita ho'kizim bor ular bilan ularga omosh qo'shib yer haydayman agar ular bo'lmasa ekin qilolmay qolaman iqtisodim bo'lmay qoladi boshqa hech nimam yo'q bir pulim yo'q yig'ib qo'ygan pulim yo'q vey yigit endi boshqa chorasi yo'qku bir taklif qilsam nima deysiz debdi ta? nima taklif qilasiz shu omoshga qo'shadigan ho'kizlaringizni bittasini menga qarzga berib tursangiz men uni sotsamda uni puliga uylansam keyin men uni yana yer haydaydigan paytgacha men pul to'plab qarzimni uzaman siz yana ho'kiz olasizda yer haydaverasiz agar mobodo pul topib o'rniga qo'y olmay qolsam meni o'zimni omoshga bog'lab ham yer haydaverasiz men bunga so'z beraman lekin o'tirib so'rayman shu ho'kizingizni menga bersangizda men uni sotsamda uylansamda oila qilsam odam rozi bo'libdi odam rozi bo'libdi ho'kizini beribdi yigit ho'kizni sotibdi qo'liga pul tushibdi endi o'sha payt ho'kizni puli ancha katta pul hisoblansa kerakda unga o'sha yerda eng qishloqda go'zal qizlardan biri turmushga chiqishga rozi bo'pti. u bilan oila quribdi oila qurgandan keyin xursand bo'lib yashashni boshlabdida endi lekin nima qilsa ham hech pul yig'olmas ekanda qo'liga pul tushmas ekan xullas ho'kizni pulini to'laydigan payt kelibdi lekin yigitni qo'lida pul yo'q boyagi odamni oldiga boribdida amaki men pulni to'laydigan paytim keldi bilaman lekin oilani ishi men o'ylaganday oson emas ekan topgan pulim oilaga ketib qoldi men va'da qilgan muddatda pulni sizga olib kela olmadim lekin kelishuvni ikkinchi qismi bor edi agarki men pulni to'lolmasam omoshga ho'kizni men, o'rniga meni qo'shasiz boyagi odam aytdi to'g'ri maylida lekin bu odamlarga nima deyman bu meni noinsof bir odam ekan deyishmaydimi agar sizdan birorta odam so'rasa men bilmayman u biladi deb borib o'zidan so'ranglar deb menga jo'natib yuboring odamlar kelsa mendan so'ragani men ularga nima qilaman o'zim tushuntiraman odam omoshga uni bog'labdi yerni haydashni boshlashibdi o'sha payt ko'chadan bir otliq odam o'tib qolibdi qarasa bir odam ho'kizni o'rniga odamni omoshga qo'shib yer haydayapti g'alati ko'rinadimi ko'ziga otini choptirib boyagi oda sizda insof yo'qmi yoshingiz ham yosh bola emas ekansiz bir joyga borib qolibdi bu nima ahvol tarixda ko'rinmagana bu odamni omoshga bog'laganini men ko'rmaganman bu emasmi biroz ortiqcha nima qilmabsizmi emasmi bu odamga desa boyagi odam aytibdi men bilmayman o'zidan borib so'rang o'zi tushuntirsin boyagi odam otini choptirib uni oldiga boribdi yigitni yoniga bu ahvol nima nega bunday u aytibdiki ahvol mana bunday nochor edim uylanishim kerak edi qarz oldim ho'kizni ho'kizni sotdim uylandim lekin vaqtida qarzimni berolmadim kelishuvga ko'ra mana men yani o'zim ho'kizni vazifasini bajaryapti boyagi otliq odam endi o'ziga to'q bir odam ekan iymonli e'tiqodli qalbidan jo'shib ketibdi rahmi kelibdi bir ehson qilay bir yordam qilay bu yigitga deb bir ko'p pul beribdi boyagi nimaga yigitga yigit u pul bilan qarzdan qutulibdi bir go'zal uy quribdi yer olibdi yer sotib olibdi chorva qilibdi bog' qilibdi ekin tekin boyib ketibdi ozgina payt ichida endi keyin qishloqdagilar yig'ilibdi qishloqni boyi kim falonchi qishloqni eng aqlli odami kim falonchi yigit eng insoflisi kim kellar o'shani qishloqni kattasi qilamiz qishlog'imizni kattasi bo'lsin hamma rozi bo'libdi yigit hayoti to'kin sochin shiyponda o'tirib bir kuni yigit o'ziga tegishli joylarni tomosha qilib o'tirsa boyagi otliq kelib qolibdi qarayapman bugun ahvoling yaxshi kecha bir ho'kiz o'rnida ho'kizlik qilarkan bugun qishloqni kattasi bo'libsan ahvoling yaxshilanibdi hayoting o'rniga tushibdi desa yigit aytibdiki to'g'ri kecha men ho'kizni o'rnida ho'kizli qildim lekin shunda ham xafa bo'lmadim u kunlar o'tishini bilardim bugun men qishloqni kattasi bo'ldim og'asi bo'ldim lekin bundan ham juda xursand emasman nega chunki bu ham o'tishini bilaman bu ham o'tib ketib qoladi boyagi otliq biroz hayron bo'libdi Alloh xayringni bersin debdi yo'lda davom etibdi oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin qishloqni sel bosibdi va selda bunga tegishli bo'lgan hamma narsa vayron bo'ldi. mol qo'ylari echki buzoqlari bog'roqlari, uylari har narsasi kecha qishloqni eng boyi odami ekan bir kunda qishloqni eng faqir odamiga aylanibdi ayolni shunday qilib ovutarekanda qarang kecha unday edik bugun bunday bo'ldik ammo unutma bu ham oxirigacha shunday qoladigan emas bu ham o'zgaradi baribir xullas kalom oilasi bilan u yerdan ketishga qaror qilishibdi va yo'lga chiqishibdi qishloqma qishloq kışlak yurib ish qidirar ekan o'ziga mos boshqa bir qishloqqa borishi borishganda qishloqdagilar aytdi bizga bir cho'pon kerak insofli e'tiqodli bir cho'pon kerak qishloqni qo'yni podasini boqadigan yigit rozi bo'libdi yani endi bu orada uni bir ikkita farzandi tug'ilgan ikkita o'g'li bor o'zi o'g'li ayoli sarson bo'lib yurishibdida endi rozi bo'libdi boshqa qiladigan ishi yo'q xullas kalom qishloqni chekkasida bir kulba bor ekan yillardir odam qadamini bosmagan kulba boshqa joy ham yo'q o'sha şey kulbani olibdi tozalabdi supuribdi sidiribdi o'sha yerda oilasi bilan yashashni boshlabdi qishloqni qo'yini boqar ekan ayoli goh gohida tikuvchilik qilar ekan bir amallab ikkita farzandlarini katta qilishar kanda kunlardan bir kuni o'sha qishloqqa bir boy odam kelib qolibdi ko'rinishdan boy ekan va nima bo'lib kiyiminda bir yirtiq bo'libdi shekilli boshqa bir sababdan tikuvchiga ehtiyoj tug'ilib qolibdi qishloqdagilardan so'rasa bizni oramizda unaqa yaxshi <yakşı> tikuvchi yo'q lekin cho'ponni ayoli yaxshi tikuvchi boyagi odam borsa cho'pon endi qo'y boqqani ketgan ayol uyida ikkita farzandi bilan yolg'iz kiyimini tiktiribdi va qaytar ekan shayton yo'ldan uribdi ayol go'zal ekan boshqa ekan ichiga bir vasvosa kiribdida birozdan keyin qaytib ketdi va ayolga aytibdiki meni sizni xo'jayinigiz yubordi qo'ylarga bo'ri hujum qilibdi yordamga tez uydagilarni olib keling dedi farzandlaringizni olib oliborsak bo'lmaydi xavf bor zudlik bilan o'zini olgani keldim <imle> men deb ayolni aldab ishontirib otga mindirib ayolni olib qochib ketdi cho'pon uyiga kelsa ayol yo'q bolalaridan so'rabdi bir odam keldi kiyimini tiktirdi avval keyin qayt ketdi keyin qaytib keldi va aytdiki turmush o'rtog'izni podasiga bo'ri hujum qilibdi yordamga bormasak bo'lmaydi deb onamni olib ketdi odam tushunibdi ayolni o'g'irlab ketishganini ichida bir mahsumlik iztirob azob endi buni qanday ta'riflash mumkin bo'lsa xullas u yerda boshqa qololmabdi ayolni qidirib yana sarson yo'llarga tushibdi qishloqma qishloq kışlağ, shaharma shahar yurib ayolni qidirishni boshlabdi bir kuni bir eshagi bilan ikkita o'g'li eshagi daryodan o'tamiz deb tursa daryo juda toshqin daryo ekanda endi suvlari jo'shib oqadigan katta o'g'lini daryoni u tomoniga o'tqazib qo'yib qaytib kichik o'g'lini olgani daryoni bu tomoniga o'tib kichik o'g'lini ham daryodan olib o'tayotgan bir paytda qarasa katta o'g'liga bo'ri hujum qilib qolibdida bo'ri hujum qilib o'g'li bo'rini oldiga tushib qochishni boshlabdi boshqa qilishni boshlabdi bo'ri uni orqasidan quvishni boshlabdi u o'g'lini qutqaraman deb qo'lidan bu o'g'li chiqib ketib qolibdida bu o'g'li suvda oqib ketdi u o'g'lini bo'ri quvib ketdi u bo'ldi bu bo'ldi odam ikkita o'g'lini ham yo'qotibdida endi endi ayoliga qo'shib o'g'illarini izlab yo'llariga tushibdi fig'oni falak bo'larkan hayotda hech bir umidi qolmabdi ana shunday kunlarni birida boyagi otliqni ko'rib qolibdi otliq aytibdi bu nima ahvol nega bunday xorsan nima bo'ldi senga desa boyagi odam aytibdi man shunaqa shunaqa cho'ponlik qilayotgundim boshimga mana shu dard keldi ammo bu ham o'tadi bilaman degan bu ham o'tadi topama topaman men boyagi odam ishonmabdi otliq qanday topadi ayolni o'g'irlab ketgan bo'lsa bolalarini bittasi suvga oqib ketgan bo'lsa balki o'lib ketgandir ikkinchisini bo'ri quvib ketgan bo'lsa balki yeb ketgandir bo'ri xullas ikkalasi yo'lida davom etibdi ikki tomonga otliq yo'lda ketibdi qahramonimiz oilasini ayolini va bolalarini qidirib yo'lda davom etibdi bir shaharga boribdi bir shaharga borishi bilan yelkasiga bir kaptar kelib kabutar bor qush kelib qo'nibdi odamlar o'ravopdi bo'lishi emas bu devona bu sochlari o'sib soqollari o'sib ustlari juldur yamoq bo'lib yotgan odam bo'lishi mumkin emas debdi boshqatdan ko'ramiz boshqatdan yana agar shunday takrorlansa keyin o'ylab ko'ramiz nima ekan ishni asli podshoh o'lib u yerdi odatiga ko'ra kabutar uchirilar ekanda u kabutar kimni yelkasiga qo'nsa o'sha podshoh tayinlanar ekan yana uchirishsa kabutar kelib yana ustiga yana uchirishsa yana bun uch marta keyin o'zlariga shoh qilib buni saylashibdi bu butun hayotni oxirini yengilini balandni pastini ko'rib kelyaptiu hayotda yo'qotishlar nima azoblar nima og'riqlar nima iztiroblar nima boylik nima kambag'allik nima ishlilik nima ishsizlik nima oilasizlik nima oila nima hammasini ko'rib kelyaptiyu tajribalari boru og'riqlari bor dardlari boru davlatni de bir go'zal boshqarib muammolarni yechibdi hech kimni tindirmas ekan bu vazirlarni uxlatmas ekan yig'ilishlar qilar ekan xalqni ichiga kirar ekan boshqa qilar ekan ya'ni bir kuni bir vaziri majlisga kelmay qolibdi ertasi kuni vazirini chaqirib aytibdiki nega kecha kelmadingiz vazir aytibdi ayolim biroz xasta ayoliniz xasta bo'lishi mumkin lekin siz davlatni odamisiz uni boshida kutib o'tira olmaysiz bu yerda qancha oilalar bor qana davlat bor bu yerda siz unday istab kelib istamay kelmay unday yurolmaysiz oldingizda ikkita yo'l bor yo istefo berasiz yoki bir ikkita soqchini qo'yib qo'ying eshigingiz tagiga da ular ko'z quloq bo'lib tursin tabib kerak bo'lsa tabibga chopsin non kerak bo'lsa nonga chopsin suv kerak bo'lsa suvga chopsin su vazir shunday qilibdi ikkita askarni eshigiga qo'yib o'zi ishga qaytibdi endi voqeani u yerdan ko'ramiz ikkita askar bir biri bilan gaplashyapti hasrat qilyaptida men juda kichkina ekanman meni bo'ri quvib bir ikki joyimdan tishlaganda qishloqdagilar meni qutqarib olib otamdan o'shanda ajrab qolganman onamni avvalroq bir o'g'irlab ketgandi deb ikkinchisi aytibdi meni ham xuddi shunday onamni bittasi o'g'irlab ketgandi otam bilan onamni qidirib yo'lga chiqdik akamni qutqaraman deb otam meni qo'ldan chiqarib qo'ydi men daryoda oqib ketdim deb ikkita aka uka bir birini topgan ekan ularni bu suhbatini ichkaridan vazirni ayoli eshitib turgan ekan eshikdan chiqib o'zini yerlariga otibdi bolalarim bolalarimd o'sha ayol ekanda endi o'g'irlab ketilgan qarang aka uka bir kunda o'zini bir birini topdi onasi ularni topdi voqea bunday davom etib turarkan boyagi vazir kelib qolibdi vazir kelib ularni xuddi bir ayb ustida ushlaganday endi bu asl voqeadan bexabarku ular darhol o'limga hukm qilibdi ikkita askarni ikkita askarni dorni tagiga olib kelishibdi mana shu payt boyagi otliq yana kelibdi qarasa boyagi eski qadrdoni podshoh qara kecha ho'kiz edik mana endi shoh bo'lib turibsan endi hammasi joyiga tushdimi xotirjam bo'ldingmi desa boyagi aytibdi de, to'g'ri men shohman lekin bu ham har doim emas bu ham o'tadi o'tmaydigan narsa yo'q boyagi odam aytibdi o'tmaydigan biron narsa bormi bu dunyoda Ya hamma narsa o'taveradimi bir qoluvchi hech narsa yo'qmi olti oydan keyin kelsang javobini aytaman dedi u yo'lda davom etibdi bu ishida qolibdi va dorni tagiga bu paytga kelib boyagi ikkita bolani farzandlarini dorni tagiga olib kelishibdi ikkita askarni askarlar aytibdiki so'nggi boyagi nimadei o'limga hukm qilinganning tila tilagingni deyishadi tilla tilagingni deyishgan ekan podshohni ko'rishni istaymiz podshohga tushuntirmoqchi bo'libdida ular aybsiz ekanligini u ayol bularni onasi ekanligini faqat u eshitsagina bizga yordam qiladi debdida podshoh endi so'nggi tilagi amalga oshiraylik deb podshohga yetqazishibdi podshoh qabul qilibdi va kelibdi bolalarni eshitibdi bolalar boshidan o'tgan har narsani aytib berishibdi onalarini topganini shoendi nima qiladi endi farzandlari turibdi ayoli turibdi qarshisida bu yerdaki rosa tuyg'ularni jo'shtirib gapirish kerak bo'lyapti men gapirgim kelmayapti xullas topishibdida bu qismini sizga qoldirdim deydi topishibdi hammasi yaxshi bo'libdi boyagi toshqinlardan iborat hayot bir maromga kelibdi tinibdi suvlar ozgina hmm? vaqt o'tgandan keyin oradan olti oy o'tgandan keyin boyagi odam podshoh olamdan o'tibdi olti oydan keyin boyagi otliqqa kelsang aytaman degan otliq kelib qarasa podshoh o'tgan e bu olti oydan keyin menga qoladigan narsani aytmoqchi edi har narsani bu ham o'tadi bu ham o'tadi deb keldi qoladigani nima edi deb mayli endi eshitolmadim bir qabrni ziyorat qilay deb borsa qabr toshiga yozdirib qo'ygan ekan bu ham o'tadi qoladigani mahshardan keyin qiyomatda ma'lum bo'ladi qayerda ka qolishimiz qanday ka holda qolishimiz undan keyin bu qolmaydigan o'zgaradigan olinadigan beriladigan narsalar undan keyin to'xtaydi ungacha to'xtamaydi shu bu hikoyadan qilinishi kerak bo'lgan eng to'g'ri xulosa shu bugun biz bir qanday ka holatda bo'lishimizdan qat'iy nazar hech qachon unutmaylik balchiqni ichidamizmi ko'klarda uchib yuribmizmi hech qachon unutmaylik o'tadi o'tadi qornimiz och bo'lsa bir kun to'yadi ustimiz yupun bo'lsa bir kun bitadi bu dunyoda bizda nima yo'q bo'lsa u baribir bir kun bizda bor bo'ladi agar bu dunyoda bizni bugun nimadir bor bo'lsa bir kun ularni hammasi yo'q bo'lishi mumkin unga ko'ra munosabat qilaylik hayotga odamlarga o'zimizga yaratganimiz <laughs> olloho'shanda to'g'ri bo'ladi sog' bo'lasizlar